20 asrning birinchi choragida Tretyakov galereyasi xodimlari O'zbekiston milliy rassomchilik maktabi namunalarini to'plashga astoydil kirishadilar. Bu davrda O'zbekistonga rus rassomlarining katta bir jamoasi ko'chib boradi va bu o'lkani o'zlarining ikkinchi vatani deb qabul qilishadi. Shu yerda kamol topib, malaka va mahorat orttirib, O'zbekiston rang tasvir san'ati rivojiga o'zlarining beqiyos hissalarini qo'shadilar. Tretyakov galereyasi o'zbekistonlik rassomlarning ijodiga mansub allaqachon klassikaga aylangan juda katta va boy to'plamini o'z ichiga oladi. Pavel Binkov, Aleksandr Volkov, Nikolay Qoraxon va Varsham Yeremyan ularning har biri serqirra rassom bo'lgan. Ularni ham orientalist, ham postimpressionist, ham avangardchi deyish mumkin. 20 asrning boshlarida O'zbekistonga ko'chib kelgach, ayrimlari uzoq yillar, ba'zilari butun umr shu maftunkor o'lka bilan o'z hayotini bog'lagan. O'ng qo'limda igna yut, zamda kashta, zamda kashta. Sharq turli madaniyatlar to'qnashgan zamin. Uning butun malohatini ta'riflashning imkoni yo'q. Shu bois rus rassomlari ana shu sirlar ummoniga g'arq bo'lishgan. Gap faqat egzotikada emasdi. Bu yerga kelgan musavvirlarning har biri san'atda o'zining o'zligini topishga intildi. Ular tarixiy yodgorliklar, qal'alar, masjidu madrasalar, maqbaralarni shu holatda ko'rdilar. Vaqt ularni yemirgan bo'lsa-da, lekin ularning mahobati, salobatini maf eta olmagan. Men tom ma'noda o'zimni shu yerda topdim. Bu shahar shu qadar go'zal va mo'jizakorki, men o'z ijodimda ham shaharliklarning ajoyib qiyofasini, ham peshindagi jaziramani aks ettirishga harakat qilaman deb yozgandi Samarqandga borgan Pavel Binkov. 20-30 yillar rassom ijodidagi eng ser mahsul davr bo'ldi. U o'zining ko'plab durdonalarini shu paytda O'zbekistonda yaratdi. Mo'jaz va shinam hovlilar, go'zal va latofatli sharq ayollari o'sha davr an'analariga ko'ra begona ko'zlardan yiroqda, baland devorlar ortida ichkarida saqlangandi. Bularning bari yevropalik inson uchun fantastikaning o'zginasi edi. Va Pavel Binkov o'z suratlari orqali xuddi tevrakdagi hayot bilan uyg'unlashib ketadi. Uning impressionistik asarlari sharqning saxovatli quyoshi nurlariga yo'g'irilgandek go'yo. Impressionizmning ayni shu yo'nalishda ijod qilgan va o'z yo'nalishini izlagan rassomlar nazaridagi klassik ma'no va mohiyati aynan Pavel Binkov ijodida to'laqonli namoyon bo'ladi. U 21 asrning eng yirik rassomidir. Tretyakov galereyasining kolleksiyasida rassomning Ariq bo'yida Xivalik qiz singari palatnolari 82 yildan beri saqlanib kelinmoqda. Bu asarlar uning mamlakatimiz bo'ylab sayohatlari asnosida yaratilgandi. Nikolay Qoraxonning oshkora bezakli peyzajlari va turli janrlardagi suratlari sharq hayotini yorqin bo'yoqlarda mahorat ila aks ettirilgan. Uning ilk asarlari galereyaga Moskvada o'tkazilgan o'zbek rassomlari ko'rgazmalari tufayli kelib tushgan. 90-chi yillarda esa uning ko'pgina asarlari rassomning qizidan sotib olingan. Menga davr saboq bergan deb yozadi Nadejda Kashina o'z kundaliklarida. Uning 50 motivlari asosida yaratilgan mustaqil asarlarni mutaxassislar buyuk Picasso ijodiga qiyoslashadi. U o'z asarlarida badan plastikasi va mahalliy hayot koloritini bir chiziq bilan uyg'unlashtira oldi. Nadejda uchun rang tasvir ota meros kasb edi deyish mumkin. Uning ota-bobolari pravoslav ibodatxonalari musavvirlardan bo'lishgan. U kunlarning birida O'zbekistonga kelib qoladi va butun umr shu go'zal diyorda qolib ketadi. Uning vasiyatiga ko'ra bir qancha asarlari Tretyakov galereyasiga berilgan. Tretyakov galereyasining kolleksiyasida umrining katta qismini Italiyada o'tkazgan mashhur rassom Aleksey Isupovning qalamida ishlangan ikkita surat saqlanadi. U yurtimizga 1918 yilda Turkiston o'lkasi badiiy san'at maktabining o'qituvchisi sifatida keladi.
Bu qoralamalar rassom tomonidan Toshkentda va Samarqandda chizilgan. Darvoqa, Tretyakov galereyasida bu suratlar juda qadrlanadi. O'zbekiston san'atida kino rassomi Varsham Yeremyanning ijodi noyob hodisa sifatida tilga olinadi. U ishlagan dekoratsiya va liboslar Nasriddin Buxoroda, Tohir va Zuhro, Nasriddinning sarguzashtlari singari jahon kino durdonalari qatoridan joy olgan o'zbek filmlarining muvaffaqiyatini ko'p jihatdan ta'minlagan. Davlat Tretyakov galereyasida rassomning 1926-yilda ishlangan avtoportreti saqlanadi. Bu surat galereyamizga 1934-yilda Moskvada bo'lib o'tgan o'zbek rassomlari ko'rgazmasi orqali kelib tushgan. O'shanda o'zbek rassomlari o'z ijodiy kuch va mahoratlarini to'la-to'kis namoyish qilishgan. Uning boshqa asarlari ham bor. Bizda uning rang ta'sirli asarlari ko'p emas. Mana, ko'p marotaba turli ko'rgazmalarda namoyish etilgan uning mashhur buqalari.